Xudo xohlasa, Avtoking UZBda Cobalt mashinamiz tayyor bo'ldi. Bularda даже oynalari ham антиблик полный tortilgan ekan. Qaranglar, mana bu 205 orqadan o'tirganda boshqa effekt, qop-qora. Ha, bu yoqdan oldidan o'tirganda такой бежевый. Xudo xohlasa, bularni rullarini to'g'ri bilan vaqtlari yo'q ekan. Ha, keyingi hafta keladi, o'shanda bitta qilamiz. Buni ham обзор qilamiz. Обдув lari полный full ishlashlari. O'tirganda mazza qilib bemalol o'tirasiz. Ikkala taraf oyog'ini tegilari chiqadi, плюс боковой поддержка, обдув larigacha ishlaydi. Обогрев hammasi bor. Bu oynalari hammasi круговой антиблик tortilgan. O'tirganda mazza qilib o'tirasizlar mana. Issiqda effekt qaranglar, u effekt orqadan такой необыкновенный ko'rinadi. Bundoq tortgan qop-qora. Oldidan bundoq, oldi лобовой lari антиблик da, bu такой бежевый. Ko'rdinglarmi? Так, xizmatlar bo'yicha murojaat qilinglar. Сиденья lardan ko'p, birinchi qo'llardan Avtoking UZB sizlar bilan. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.